Ey xormaylar, assalomu alaykum. Green for mana zotli buqa. Yoshga to'lganmi? Yoshga to'lganmi? Umumiy ko'rinishi mana. Bo'ylari 1.10. 250 kg yuki bor, 210 300 kg yuki bor. 300 kg. 350 oshib bor. Qancha so'rasiz buni? Narx. 16 so'rayapmiz. 16. Bozor qancha qildi? 12 ringga bermadinglar. Qayerdan ol aka bu? Olmazor, olmazor. Qiziqqan ko'kalarimizga telefon raqam qoldirasamchi? Aytaver. 216 25 90. 97-lik 716 25 94. Ismi nima? G'iyos. Men bozoringa besuvga charchaman. Qaysi kanal ekan, biroq shuni ozuz aka. Charchamanglar, bozoringizdan bersin. Ey xormaylar, assalomu alaykum. Buqa mana. Yosh nechida buni? 2da. 2 yoshli buqa. O'rtacha 400 kg bormi? 455. 455 kg. Tortildim taroziga. Kam bo'lsa, qonaqa obunachilar 455 kg buqa. Narxi qancha bo'yapti? Hozir 16 yilisi bo'yapti. O'zi qancha so'rayapsizlar? Umumiy ko'rinishi. A? 19 so'rayapti. 19 so'rayapsizlar. Qayerdan moli bu? Olmazor. Chinoz tumani Olmazor qo'rg'onidan. Qirilik qishlog'i. Malades, malades akalarimiz. Yebishlari qalay, joyida mi aka? Malades. Qizi qalay, telefon qoldiramizmi? Ayting aka. 313 20 89. 313 20 89. 99 lik bekzod. 99 lik bekzod. Bo'ldi aka. Bozoringizdan bersin, charchamanglar aka. Ey xormaylar, assalomu alaykum. Qadamajon, bu qala sotilyapti. Bu necha yosh aka bu? 17 so'radi. Yosh nechida? 2 yosh bormi? 2.5 yosh. 17 so'rayapsizlar. O'rtacha bo'yi 1.20. Vazni 300 dan oshaqa? Tirik vazni. Bozor qancha qildi? 15.5. 15.5 ga berishmadi. Qiziqqanlarga mana. Yebish chiqib joydami? Qayerdan oldi? Partiya 24. 24 partiya. Gap bo'ldi. Qizi qalay, telefon raqamni qoldiramiz. Qizi qalay, telefon raqamingizni qoldirasizmi? Ayting. 97-lik 546 2232 ismingiz? Bekzod. Bo'ldi aka, bozoringizdan bersin, charchamang aka. Maydon obunachilar, avrikol buqalari. Umumiy ko'rinishi bo'yi 1.20 bora 1.20 1.25 o'rtacha vazni 400 dan oshiqqa 500 500 atrofida mana zo'r semirgan ekan gap bo'lishiga ko'ra orqadan ko'rinishi arqadan sotyapti mana aka narx qancha bo'yapti buni 18 qilishyapti o'zi qancha so'rayapsiz 25 so'rayapsizlar gap bo'lmadi Yebishlari qanday aka? Javob. Aybi soni yo'q. Qayerdan oldi aka? Olmazor. Qiziqqan ko'kalarimizga Avrupa bo'qaman degan telefon raqam qoldiramizmi aka? 95-lik. 95-lik hurmatli obunachilar. 110 1688. Ey gap yo'q aka molingizga. Barakasi bersin aka sotib oling iloyim. Bir qop buqalar ko'p xudo xolasa ko'rishlar obunachilar mana. Domaja buqa sotildi 10 million 600 mingga ketdi. Taroziga qo'yilmadimi aka? Taroziga chiqmadimi? Yo'q, taroziga chiqmadi. To'g'ri, barakasini bersin. Buqa savdo bo'yapti 20 million 500 mingga. Qaladi, umumiy ko'rinish mana. Bo'ylari 1.30 bor, 1.30. Aka, u vazni qancha chiqadi tirik vazni? 550 kilo. Yigirma million beshga berishmayapti. 25 million so'rashyapti. Bozoringizdan bersin, charchamanglar.
Ya hormel assalamu aleyküm. Hürmetli obunacılar. Bana şibet bu kadar. Köyce. Hmm, görünüş. Boy, bir o. Bak, nar kança bu attı bunu? Yetiyen soru aslında. Çok. Bozor kança kıldı? 6 milyon. 6 milyon kıldı bozor. Yemişler kaldı. Yemişçi, yürüştürüşü. Hayırlı mı oğlu? Sabrahim. Gel bakalım. Bakın bozor ile versin çerçeveyle. Olmayın asıl oğlu. Bu ne buka mı haması? Buka çam haması? Hayırlı mı oğulları? Şu nazik. Nakhlar kanaka bo'ldi. 7.5. Man maydalarichi. Bu 7.5 7 aralash deganda. Bozor qancha qildi bular? Endi keldi. Endi keldilar. Mana qiz qanga bu qachalar keldi mana. 3 8 bo'lish. Oka bozoringdan bersa charchamaylarga. Hormel assalomu alaykum. Mana buqa sotiroz. Qancha narxlar aka bular? 62 dan qilishdi. Siz qancha so'rayapsiz? 7 dan so'rayapman. Ya 7 dan so'rayapsiz. Ebi ishlari qalayapti? Yo'q, zo'r, mana zo'r. Yoshlari ko'rinib turibdi. Qalani mollar. Jayka bu qolar mana. Ebi ishlari qalayapti? Zo'r. Ebi ishlari. Silyos sama. Berganing. Bozor ilan bersin oka charchamaylar.